juda ko'pchilik aytadi ya'ni o'zbekiston hali demokratiyaga tayyor emas deydi har bitta suhbatdoshimizdan shu narsani so'raymiz o'zi nima deb o'ylaysiz biz tayyormiz man o'ylayman bu to'g'rida ko'p savol beriladi va javoblar turlicha bo'lishiga qaramasdan man o'sha berilgan javoblar ichida eng to'g'ri javob deb agar o'zini xalqiga nisbatan demokratiyaga tayyor emas degan aytayotgan odamlar bo'lsa oramizda ular ksenofob bular ular o'zini xalqini zehniyatini past deb hisoblaydigan odamlar men o'zbekistonliklarni zehniyatini past deb hisoblamayman men o'zbekistonliklarni zehniyatiga ishonaman ular to'g'ri qaror qabul qilishlariga ishonaman shuning uchun ham doim beradigan javobim o'zbekistonliklar hamisha demokratiyaga tayyor bugun demokratiyaga tayyor ertaga demokratiyaga tayyor kecha demokratiyaga tayyor tayyor bo'lmagan bo'lsa bizda o'zbek amaldorlari tayyor bo'lmaslig